Alaykum Chorva Otabek kanali obunachilari. Mana sizlarga hop 2026-yil 7-fevral haftaning shanba kuni Ahad aka arzonchi xonadonlarga kelganmiz. Yeb ichib turgan jihatidan video obzorini chiqarib beramiz. Xudo xohlasa bo'zaqlar yaxshi. Bo'zaqlarni ko'rishingiz mumkin. Bo'zaqlar o'ynab turgan, yeb ichib turgan bo'zaqlar ekan. Ahad aka, bu bo'zaqlar qanaqa aka bu? Mana bundan boshlab 10 bittasi. Mana shu boshdan boshlab Ha, mana shu 11 bosh. Ne ko'rsating bir boshdan? Mana 11 bosh. 11 bosh. Puli galdi boshlari 1 10 gacha. 1 15 dan 1 10 gacha. 1.15 dan va shahdan 1.15 dan 1.10. 1.15 plus 1.10 plusga olaverasizlar. Qadrli obunachilar. Pullar qanaqa aka buni? Pulini 16,5 dan o't beramiz, dastavkasini qilib beramiz. Dastavkasi qayergacha bo'ladi aka? Vodiy bo'ylab. Dastavkasi vodiy bo'ylab, arqon nuqtasi bonus. Bonus. Ha. 16,5 milliondan qancha xayri bor aka bu bo'zalarimizda? Telefon qilsa o't beramiz. Telefon qilishsa o'tib berasiz. 16,5 dan xayri bor. Nechta bo'zangiz bor aka o'zi? 15 ta. 15 bosh bo'zalari bor. 15 tasini bir joyga ilishsa qanaqa bo'ladi aka? 15 tadan bir joyga ilsa 16 danga dastavka qilaman. 16 danga bir joyga ilishsa 12 ta viloyatgacha qilib beraverasizmi? Beraman, vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab. Hop. Mana. Manzil kiritib qo'yamiz aka, manzil hozir Yo'lqo'rg'on, Yorqo'rg'on, Fayzovodda, Fayzobod. masjid oldida. Masjid oldidan kirganda o'ng qo'lga telefon nomerlarini aytib o'tasizmi aka? 99lik, 99lik 274, 274 40 00. 40 00. Quyidagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Mana oldi boshlardan yemoq ichimoqlari, tenjollari so'q hammasi yeb ichib turgan bo'zaqlar ko'rishingiz mumkin. Mana hammasini yemoq ichimoqlari yaxshi. Bir hafta yemoq ichimog'iga garantiyasi bor aka. Bir hafta yemoq ichimog'i. Telefonda aloqaga chiqib gaplashishsa, agar doktor muxtorlar bilan kutib olishaveradi, jo'natib berishadigan bo'lsa. Agar bo'zaqlarimiz yo'qsa, doktor muxtorlaringiz bilan kutib olaverasiz. Ishonchli uyda turgan, uyda turibdi-da, mana bozorda ertaga olsangiz, sharidi, uydi, buydi degan narsalar bo'lmaydi. Sog'lom turgan bo'zaqlar. Mash deb Otabek narsa qilib bersa, rasmini narsa qilib bersa, любой birini narsa video qilib tashlab beraveraman. Mana qaysi biri yo'qsa, yoqqan bo'zangizni shuni screenshot qilib mengami, o'zlargami, Telegramdan, Instagramdan qaydan bo'lsa jo'natsangiz, narxini kelishtirib, yengilroq Chorva Otabek kanalidan chiqdim desangiz, yengilroq qilib berishadi. Mana 15 bosh bo'zagimiz bor. Mana video yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yasizlar.